Bugun alhamdulillah mana siz bizlarda bemalol suvni jo'mrakni burasak kelib turibdi. Lekin qaysidir joylarda, mana Afrika taraflarida, dunyoning qaysi burchagidadir bu tiniq suv, mazalik suvni icholmayotgan insonlar qancha. Bu degani bizda bor ekan deb xohlaganimizcha isrof qilishlikka haqqimiz yo'q. Alloh taolo Qur'onda aytadiki: "Afara'aytumul ma'allazi tashrabun." İchayotgan suyingiz haqida ham bir tafakkur yurg'izyapsizmi? Uni sizlar tushirdingizmi yoki biz bulutlar orqali biz keltirdikmi deb Alloh taolo bizlarga bu ne'matni eslatadi. Bu o'zidan o'zi qolmayapti. Allohning marhamati bilan, rahmati bilan kelyaptimi? Buni qadr qimmatini bilishligimiz kerak. Isrofga yo'l qo'ymasligimiz. Bekorga payg'ambarimiz hadislarda 1 litr bilan tahorat qilishlar, 3 litr bilan mana shu g'usl qilishliklari. Bugun 100 litrdan oshiq narsalar bilan yuvinadigan yoshlarimiz va boshqalarimiz bor. Yo'q, shuni bir tafakkur qilaylik. To'g'ri, ko'p deb o'ylab buni isrof qilishlikka haqqimiz yo'q. Har bir isrofga banda mana shunday javobgar bo'ladi. Chunki mutaxassislarni, olimlarni mana shu hisob kitobiga ko'ra dunyodagi suvliklarni 97% ichimlikka yaramaydigan suvlar, sho'rdan iborat. 3%gina mana shu ichimlikka yaraydigan suvlar. Uni 2 qismi ham muzliklardan iborat, bir qismigina mana shu kichik suvlar tashkil qiladi. Demak, banda agar buni ne'matni qadrini bilmasdan isrof qiladigan bo'lsak, nimani isrof qilsa inson o'shanga muhtoj bo'lib qoladi. Alloh asrasin. Payg'ambar alayhisolamning davrlarida sahobalardan Sa'd radhiyallohu anhu tahorat qilyapgandilar. Payg'ambarimiz bu kishi tahoratlarini ko'rib, "Ey Sa'd" dedilar, "Bu isrof nimasi bu?" dedilar. "Nimaga bunday isrof qilyapsan?" deganday so'zni aytdilar. Shunda bu sahobiy bilan "Afil vudu'i sarafun ya Rasululloh." "Men tahorat qilyapman, shunda ham isrof bo'ladimi?" deganlarda payg'ambar alayhisalom dedilar, "Va in kunta ala nahrin jarin" dedilar. Oqib turgan daryoning ustida bo'lsang ham ortiqcha ishlatadigan bo'lsang isrof bo'ladi deb payg'ambarimiz tanbih berdilar. Bu hammamizga, demak men ibodatga tahorat qilyapman deb, g'usl qilyapman deb mana shunday bir isrofga yo'l qo'yishligimiz hatto ibodat masalasida ham mumkin emas. Ana undan tashqari, mana ko'chalarimizda, uylarimizda kelinlarimiz har kun suvni qancha isrof qilib u yerni yuvayotgan, bu yerni yoki suv sepayotgan. Mayli hammasi ham oz miqdorda, lekin ortiqcha ishlatayotganda, "Ho'y, mana shu sen sepayotgan suvni qancha joylarda ichishlikka muhtoj qancha insonlar bor. Ertaga buni haqida Allohning huzurida so'ralamiz. Alloh Qur'onda "Innahu la yuhibbul musrifin", Alloh isrof qilguvchilarni yaxshi ko'rmaydi degan oyatlar bor deb ularga tanbih berib turaylik. Bu suv Allohning eng katta ne'mati. Bu ne'mat haqida albatta so'raladi. Qur'oni Karimda Alloh o'zi Takosur surasida "Estaizu billah, la tus'alunna yawma idin anin na'im", albatta qiyomat kunida har bir berilgan ne'matlar haqida albatta so'ralasiz deydi. Demak, Allohning huzurida ertaga so'ralamiz. Bu berilgan ne'mat, eng ulug' ne'mat suv haqida isrof qildingizmi yoki bunga me'yorda ishlatdingizmi? Bunga albatta so'roq savol bor ekan. Allohdan umid qilamiz, Xudo taolo mana shunday ne'matini o'zi bardavom qilsin.